Mening topshirig'imga ko'ra, huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan suv toshqin bilan bog'liq voqea yuzasidan obyektiv, xolis va keng qamrovli tergov harakatlari boshlangan. Xalqimizni ishontirib aytaman, tergov yakunlari bo'yicha barcha aybdorlar kim bo'lishi va lavozimdan qat'iy nazar qonun oldida albatta javob beradi. Prokuratura Sardoba suv ombori o'pirilishi yuzasidan mansabga sovuqqonlik bilan qarash hamda tog' kon qurilish yoki portlatish ishlari xavfsizligi qoidalarini buzish ayblovlari bilan jinoiy ish ochdi va tergovni davlat xavfsizlik xizmati olib borishini bildirdi. Aynan qaysi tashkilotlar tergov qilinayotgani hozircha noma'lum. Fojia yuz berishi ortidan O'zbekgidroenergo va O'zbekiston temir yo'llari ko'p tilga olina boshladi. Ammo ularning bu inshootga nisbatan mas'uliyati va aniq roli ko'lamini aniqlash oson emas, chunki Sardoba suv ombori qurilishi to'g'risidagi hujjatlar jamoatchilik uchun ochiq emas. Suv xo'jaligi vazirligidagi manbamiz bizga bu obyektdan foydalanish ishlariga O'zbekgidroenergo mas'ul ekanini aytdi. Ammo O'zbekgidroenergo o'z navbatida bu obyekt qurilishini O'zbekiston temir yo'llari olib borgani, Sardoba suv omboridan foydalanish bo'yicha nazorat esa Dav suv xo'jalik nazorat tomonidan amalga oshirilishini bildiryapti. Dunyoning deyarli barcha davlatlarida suv inshootlarining xavfsizligi bo'yicha asosiy javobgarlik uni yurituvchi tashkilot zimmasida bo'ladi. Ammo ayni damda ularning ustidan nazoratni hukumat inspeksiyasi amalga oshiradi. O'zbekistonda Dav suv xo'jalik nazorat qog'ozda aynan shunday tashkilot. Bu tashkilotni 1999-yilda marhum prezident Islom Karimov tuzgan. Dav suv xo'jalik nazorat inspeksiyasini tashkil etish nomli vazirlar mahkamasi qarorida bu tashkilot katta va alohida muhim suv xo'jaligi obyektlarining texnik holatini puxta xatlovdan o'tkazsin deya buyurilgan. Qarorga binoan u jumladan quyidagi vazifalarni bajaradi. Katta va alohida muhim suv xo'jaligi obyektlaridan foydalanishda ularning ishonchli texnik holatini ta'minlash ustidan nazoratni amalga oshirish hamda bexatar ishlashini ta'minlash, bu obyektlar texnik holatining ishonchliligi hamda bexatar ishlashini ekspertizadan o'tkazish hamda ularni barpo etish sifati va foydalanishga qabul qilinishi ustidan nazoratni amalga oshirish. Inspeksiya saytida bu tashkilot gidrotexnika inshootlari xavfsizligi ustidan davlat nazorati sohasidagi maxsus vakolatli davlat boshqaruv organi hisoblanadi deyiladi. 9 yildan beri unga Nozimjon Ernazarov rahbarlik qiladi. BBC Sardoba suv omboridagi texnik holat oxirgi marta qachon tekshirilgani va qanday xulosaga kelingani bo'yicha ma'lumot olishga urindi. Dav suv xo'jalik nazorat saytida bunday ma'lumot yo'q. Matbuot kotibining tavsiyasi bilan biz janob Ernazarov bilan bir necha bor bog'lanishga urindik, ammo unga ulanishning imkoni bo'lmadi. Uning o'rinbosari Zafar Irisboyevga bog'langanimizda janob Irisboyev bizga suv ombori doimiy tekshirib borilgani hamda tashkilotda hamma hozir Sirdaryoga chiqib ketgani tufayli hech qanday hisobotlarni bizga taqdim eta olmasligini aytdi. Qachon taqdim eta olishini so'raganimizda u aloqani uzib qo'ydi. Jamiyat xavfsizligiga, xususan inson hayotiga xavf soluvchi obyektlar qanday va qachon tekshirilgani bo'yicha ma'lumot jamoatchilik uchun ochiq bo'lishi kerakmi? Xususan, bu kabi obyektlar atrofida yashaydigan oddiy fuqarolar bu kabi ma'lumotni olishga haqlimi? Misol tariqasida biz Britaniya tajribasiga yuzlandik. Hukumatga tegishli Environment Agency, ya'ni atrof-muhit agentligi Angliyadagi barcha suv inshootlari, xususan suv omborlari, to'g'onlar va GES'larni yurituvchi tashkilotlar ustidan muntazam nazorat olib boradi va har 2 yilda mana bunday hisobotni jamoatchilikka taqdim etadi. Agentlik suv inshooti egasi yo yurituvchisidan hukumat tomonidan tayinlangan muhandislar komissiya guruhini yollashni talab qiladi. Tekshiruvlar o'tkazilmagan taqdirda o'z tashabbusi bilan inshootga kirib majburiy ishlarni olib borish vakolatiga ega. 2017-18 yillar uchun chiqargan hisobotida agentlik avvalgi hisobotga qaraganda ko'proq qat'iy ogohlantirishlar bergani va bo'ysunmagan tashkilotlar tergovga tortilganini xabar qiladi. Ikki holatda biz omborlar xavfsizligini ta'minlash uchun o'z favqulodda vakolatlarimizdan foydalanib aralashishga majbur bo'ldik deyiladi hujjatda.
Bir holatda esa agentlik suv omborini butkul bo'shatishga buyruq bergan va bu amalga oshirilgani ham aytiladi. Agentlikka bo'ysungan va bo'ysunmagan hamda tergovga tortilgan inshootlar ro'yxati ham unda bor. Agentlik o'z saytida shuningdek suv omborlari va to'g'onlarni yurituvchilar uchun maxsus trening mashg'ulotlarini taqdim qiladi. Unda suv inshootlarining turlari va ro'yxati bilan bir qatorda ularni yuritishda qanday xavfsizlik choralariga e'tibor berilishi kerakligi, nega muayyan muammolar yuz berishi va qanday yechilishi keys tadqiqotlari bilan izohlab berilgan. Qiziq jihati, unda qo'llanilgan til va iboralar nafaqat bu soha muhandislari, balki oddiy odamlar uchun ham tushunarli tarzda taqdim etilgan. Maqsad, biron suv inshooti o'pirilishi yoki boshqa fojia sabab inson hayotiga xavf paydo bo'lgan taqdirda oddiy aholi vakillari o'z xavfsizliklari kafolati davlat tomonidan qanday nazorat qilinganini ko'ra bilish imkoniyatini yaratish. Xo'sh, bu kabi ma'lumotlar O'zbekiston hukumati idoralarida ham ochiq bo'lishi kerakmi? Dav suv xo'jalik nazorat ham suv inshootlari xavfsizligini qanday nazorat qilganini ochiqlashi muhimmi? O'zbek Gidroenergo va temir yo'llarichi insonlar hayotiga xavf soluvchi obyektlarni kim yuritishi, kim va qanday tekshirishi, tekshiruv xulosalarini O'zbekiston fuqarolari ham bilishga haqlimi? Afsuski, hozirgacha 4 nafar fuqarolarimiz tabiiy ofat oqibatida halok bo'lgani, 1 nafari bedarak yo'qolgani aniqlandi. Jumladan aholini xabardor qilish va qutqaruv ishlarini olib borish jarayonida Milliy gvardiyaning 2 nafar xodimini kuchli suv oqimi olib ketgan.